Assalomu alaykum kanal obunachilari. Bugun Jo'rayev Botovoy blogi gruppasi Sovatimizda Oyrdam mahallasida Karim aka nafis tayyorlagan ekan. Shu munosabat bilan farzandlari, nabiralari, kelinlar nomidan shu yerga tashrif buyuribmiz. Yana bizani xabar berganimda o'zini yaqin chiqqanlari, og'ayni do'g'anlari bilan hech qanday bazm tashkil etib o'tiribdilar. Hozir bir syurpriz etamiz degan umiddamiz. Bugun onamni tug'ilgan kuni, onajonim tug'ilgan kuni, meni dunyoga keltirgan aziz mehribonimni tug'ilgan kuni. Bugun onamni tug'ilgan kuni, onajonimni tug'ilgan kuni, meni dunyoga keltirgan aziz mehribonimni tug'ilgan kuni. Oilamizning go'zal mezboni, o'g'il qizlarning oromijoni, siz uchun sovg'a qilay dunyoni, onajonimni tug'ilgan kuni. Munisginamni, mo'tabarimni, mehribonimni tug'ilgan kuni, siz uchun sovg'a qilay dunyoni, onajonimni tug'ilgan kuni. Merhaba, assalomu alaykum. Bugun ben enajonim Karim atanamizni tavalludini 18 bahorni yana to'ldirib ekanlar. Shu munosabat bilan shu tashrif buyurdilar. Enajon, siz umringizga umr, yoshingizda yosh. Bizani baxtimizga hamisha shu yerda qo'lingizda duolar ochib, hamisha gullardan ham ko'ra chiroyli ochilib bo'lgansiz. Hazrating ko'p umr ko'rgansiz, kapalakdek chiroyli hayot kechirgansiz. Yana farzandlaringiz, qizlaringiz, nabiralaringiz hozir bu yerda ozroq bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin hammasini bir yerga yig'nasa katta xonadon kelasiz sizga. Bizlarni bir kichkina xizmatimiz bilan shu yerga turibmiz. Farzandlaringiz nomidan aytilgan tilaklarimiz, istaklarimiz siz uchun. Xudo xohlasa farzandlaringizni bir oliy tilagi bor, istagi bor. Sizni tez orada haj umra safarlarga hammamizning niyatimiz shu. Ota-onamizni, yaqin o'g'illarimizni o'zlarimizdan qalbimizda shu bir payg'ambarimizni uyiga borish, yuz ko'rish nasib etgan. Oxiratda jannatli bo'lish hammamizga nasib etsin. Shu qizlaringiz, kelinlaringiz sizga jannatlarda toj kiydirishdi. 7 jannatni kaliti bo'ladi qizlar yanida. Ularning qizlari, ularning farzandlari siz yoningizda qanotlaringiz. Kelajakda qarlig'ingizda 120 yoshga kirganingizda siz xastaxonamiz ikki tog'dek bo'lib yashaysiz. Shu farzandlaringiz sizni quvonishingiz uchun, o'ynab kulishingiz uchun hech narsada kamini birovdan kam bo'lmay, sizni ne istagingiz bo'lsa amalga oshirish uchun o'zlari musofirda, sovuqda, issiqda o'zi qiynalsam, sizlar qiynalmaslik uchun xizmat qiladi. Farzandlaringiz ham sizni bir duolaringizni olib o'tirish nasib etaversin farzandlaringiz. Ular ham rahmat aytib qolamiz. Yana ularni yonida turgan turmush o'rtoqlari, ayollar. Avval uch qizingiz bo'lsa, bola bilan besh qizingiz bo'ldi. Yana bir bor tabriklaymiz. Ona tobingiz qochmasin. Ona tobingiz qochmasin, dildan orom qochar. Uyimizda rayhon, chaqar, suvsiz suv. Ona tobingiz qochmasin, ona tobingiz qochmasin, menga qiyin bo'larkan, kir ko'rmagan ko'ylaklar kirxonada yotar. Ona tobingiz qochmasin, otam soqov bo'larkan, siqilgan sigaret ovqat bo'lib o'tar. Ona tobingiz qochmasin, ona tobingiz qochmasin, opam, singlim og'rib qolar ekanlar, ko'zlariga yosh olib yoningizga yotib olar. Maqtasam yuzlari oy, yo oydan tushgan onalar, yo oydan tushgan ayollar. Bir kun savol berdi, aytgin Muhammad. Yolg'iz sen Rasululloh butun olamga dod kimga yaxshilik qilay, ota-onamgami yoki bolamga? Rasul javob berdi, tingla birodar. 3 marta ushbu so'zimni quloqqa il. Ota-onangga, ota-onangga, ota-onangga. Ota-onalarimiz hamisha bizning baxtimizga sog' salomat, o'ynab kulib, duoyingiz bo'lib. Karomat ona, sizni ko'rganda biz bir energetik, bir quvnoq inson. Siz oldingizda eshitilganda shunday bir odam bizangiz bilan tavsiyalanadi, tasvirlanadi. Hamisha bir davrada o'tirgan yeringizdan, yurgan yeringizdan bir xafa bo'lib turgan insonning yuzuna bir quvonch kelib turadi, darajada energiyangiz bor. Falan göz değmesin bugün payg'ambar yoshidan o'tibsiz. 65 yosh, he? 95 yoshingizda, 125 yoshingizda. Boshlaringizda bir katta bir lachaklarni olib o'tirganingizda, ming oyliklarda biza kelib, bir kichkina hozir bir bizning kollektivimiz kichkinaroq bo'lib turibdi. Bundan ham keng davralarni bari o'tirib, ho'kiz so'yib, bosh berib turganimizda bizaga sizlar xizmatingizda turish nasib etamiz. Anacha yana bir tabriklaymiz. Tabriklayman sizni o'zim. Umrimizga baxtli bo'ling, ofarinlar bilan rohatini ko'ring. Bizlarni baxtimizni sog' yurgaysizlar, hamma sog' salomat bo'ling. Ay shona. Ochadimi sen? Karomat kelinimiz tug'ilgan kun ekan. Men sana uzoq umr tilayman, tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Doim ishi qizlaring, bolalaringni, oqtiqlaring vaqtini sog' yurgaysan. Eng kam yashadim degandan yuzlari qorg'aysan. Hamisha uylaringizda to'y bo'lg'ay, vaqtimizda sog' yurgaysizlar, kelinimizda faxrlanib yurgaymiz. Mama kızım to'rtlarni chiroq chiqar. Xudoyim baxt aqtiqlarini, qizlarini tog' yurgaysiz. Hech qachon bir-birimiz ko'zimizga yosh ko'rmagan. Shu qancha suyashib keldik, beqinam suyarmiz bir-birimizni. Suyinglar, suyinglar. Boringizga shukur sizlar. Barlig'imizga shukur. Ama ina. Ama. Sog'lik tilayman sizga, bo'ldi. Sog' bo'lsangiz hamma narsa bor. Umr tilayman. Zeng qarasinlar. Bizning baxtimizga sog' omon yursinlar. Hammangni bayram bilan tabriklayman, yangi yil bilan hammang shu yerda biza shuni. Qabul etgan tug'ilgan kuni ekan. Bilan tabriklayman. Bizam baxtimizga sog' salomat yursin. Sog'imni ham qo'ying. Qani. Tabriklayman seni 100 yoshlarga giring, yanımızda hamisha. Rahmat, sog' bo'linglar hammangiz. Kenglar ukalarim, bundan bor bizlar opa-singillarimiz. Anaqa kelishga kelmasin. Gapir, gapiraversin. Menlar kelmayolmadi. Mama qarshi gruppa tashlab tur. Rahmat. Canım. Gelin. Hojana. Jumagilana. Bizlarni bugun syurprizlarni yaptım sizlar. Meni ozgina so'raylar dedimi? Sana gap yo'q. Siz choy bir fotiha bersangiz. Sog' salomat bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. Shu karomatda yana bir bor uzoq umr tilayman, baxt tilayman. O'z bolalarni, kelinlarni, baxtlarni hammasini baxtini sog' yursin, bizlarni baxtimizdan. Eng kam yashadim deganda 100 yoshlardan oshib yursin. Shu xonadonida hamma to'ylar bo'lsin, tug'ilgan kunlar bo'lsin. Tashkillarimizga birinchi qo'shilishi, bundan keyin qatordan qolmaysin. Yo'q, ama keladi. Sen gelin şu bola bilan kelib chiqamaymiz. Bola bilan bu fotiha bering. Yo'llaring bo'lsin, hamisha yo'llaring ochiq bo'lsin. Insonman degan baxt hech qachon yetmasin. Ne niyatda Shu ishlarni qilib yursang, savobli ishlarni, hamisha shu savobli ishdan boshing chiqmasin. Topganlaring hamisha yaxshi kunlaringga, sen to'ylaringda o'ynab yurish bizlarga nasib etsin. Baxtli bo'lsin asosan. Avvalambor shu 5 farzandimdan mingdan ming rahmat, bolalarim barakat topsin. Kasblarimdan boldizlarim hammasi akam, singillarim, qizlarim qatorida hammasi shunday yaxshi ko'raman. Hammasi barakat topsin, hech qachon injimasinlar.